Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Braziliyaning Porto Alegre shahriga taklif etamiz. Arena do Grêmio o'yingohida 60540 muxlisni o'z bag'riga sig'diradigan ajoyib o'yingohda Copa America 2019 play-off bahslariga start beriladi. Ko'rib turganingizdek, xuddi musobaqani boshlaganidek Braziliya terma jamoasi mana shu bosqichni ham boshlab beradi. Guruh bahslarida muvaffaqiyatli ishtirok etdi. O'z darvozasi daxlsizligini ta'minladi. Faqatgina Braziliyaga qarshi VAR tizimigina qarshilik ko'rsata oldi, xolos. Bosh murabbiy Tite Braziliyaning bugungi kundagi eng muvaffaqiyatli murabbiylardan biri. O'sha Belgiya terma jamoasiga qarshi kechgan uchrashuvdagi mag'lubiyat yagona bo'lib turdi. Keyingi natijalar umuman odamni hayron qoldiradi. Berisso boshchiligidagi Paraguay tarkibi Fernandes darvozada 5ta himoyachi qo'ygan. Qo'yadi 5ta himoyachi, boshqa varianti yo'q. Arzamendi 18-chi raqam ostida. Qo'yilgan vaziyat. Keyin Arturning o'zi kirib borgan holat. Shu yerda zarba yo'llagani ma'qulroq ekan, keyin baribir zarba yo'llar ekan. Qiyinroq holatdan tepdi. Gomes qarshilik ko'rsatgan edi. Zarbalar bo'yicha Braziliya oldinda turgan gap. Sen qilayotgan Paraguay menga yoqyapti baribir. Bosh Bosh, penalti mi? Yaqqol penalti. VAR'ga ham borib o'tirmadi. Firmino o'zining Firmino yurishini qildi. Va oxir oqibat unga nisbatan qo'pollik ishlatishdan boshqa chora topa olishmadi. Jarima maydonchasi ichida ekan, tizza. Yo'q deyaptimi? Tashqarida ekan lekin. VAR'ga borsa agar penalti bermasligi mumkin. Bilmadik. Endi o'rganib qoldik musobaqada. Ayniqsa golli vaziyatda golni nishonlab qo'yib, keyin yana nishonlash holati penalti emas. Kartochka. Penaltidan yaxshiroq menimcha Braziliya uchun. Balbuenaga qizil kartochka. VAR'dan keyin endi e'tiroz bildirishning o'rni yo'q. Mana takroran mana shu kadrdan e'tibor bering. So'nggi umid kushandasi. Lekin penaltiga o'xshadi. Bu vaziyatga o'xshadi. Mana oyoq tekkan joy o'sha chiziqda ekan. Jarima zarbasi plus qizil kart. 2007 yildan beri Copa Amerikani yenga olmayapti Braziliya. Osh. Alvish demoqchi. Qariya. Zarba. Tinya tepa berish kerak edi menimcha. Bu tarzda jarima maydonchasiga yetib kelishlari mumkin edi, yetib ham kelishdi. Everton. Everton nimalar qilyapti? Everton! Oxirgi zarba! Qarang Evertonning o'yiniga. Ko'rib qo'ying, Yevropada o'ynamayotgan futbolchining xatti-harakatlariga. Jesus'un zarbası ise noanık çıktı. Yakın masofada. Gitti. Kandayı kılıp diye. Kuzunu gördün mü? Kattı kattı. Mal. Uzatma. İkinci kaba. Firmino.
bir ko'zli qaroqchi. Asosan himoyada o'ynayapti. Paragvay Villiam. Xo'sh. Qoyilmisiz? Voy tanafsda Braziliya terma jamoasi muxlislaridan biri bilan gaplashgan edi. Braziliya bir gol ursa sochilib ketadi Paragvay. Degan taxmin yangragan. To'g'ri, o'sha bir gol bo'lmayapti. To'g'ri, sochilib ketishi mumkin, ishonaman. Endi 10 o'yinchi bo'lib qolgandan keyin turganga lekin mana shu birinchi golni urib olishi lozim Braziliya yutish uchun. To'p jarima chizig'iga yetkazib berildi darvozabon. Ajoyib zarba va endi darvozabon qutqara olmayotgan holatlarda darvoza to'sini 12-chi o'yinchiga aylanyapti. Paketa 7 daqiqa qo'shib beradi. 3-4 daqiqa qo'shib beradi degandim, to'g'ri topdim. Men 3 ga to'g'ri qo'shing. William ajoyib zarba yo'lladi. Darvozabon qutqara olmadi. Qaytgan to'pni esa himoyachi uzoqlashtirib yubordi. Bu drama. Seriyasiga bormoqchi. Dilan esa Braziliyada. Demak, boshladik qadrli futbol ishqibozlari. Qo'shimcha vaqt bo'lmayajakligini boya aytib o'tgan edik. Demak, Gomez topning oldida. Alisson Becker. 2 kunda 2 ta penalti. Zarba, darvozabon. Enfield eshityapsanmi? Sening posboning vatanida qahramonlik ko'rsatishni boshladi. Topdi. Endi Fernandes. Qarang, qaray olmayapti yosh bola. Halitdan mana shu futbolning qaynoq taftiga kirib kelgan. William. Ikkinchi bo'limda maydonga tushdi. Endi Braziliyada deyarli hamma futbolchi yulduz. Shuning uchun kelganiga ajablanmaymiz. Neymarning o'rniga kelgan William. Hozir nima uchun mana shu musobaqaga kelganini isbotlaydigan payt keldi. Xo'sh, zarbaga ruxsat berildi. Zarba! Darvozabon ojiz qoldirildi. William. Hamma xotirjam, Braziliya futbolchilari juda ham xotirjam, e'tibor berdingiz-a. Becker to'pni qaytarganda ham, William gol kiritganda ham haddlaridan oshmayapti. Chunki aynan Paragvay bilan bo'lgan ssenariyni ular bilishadi, esdan chiqarishmagan. Jamoaning asosiy futbolchisi Paragvay futbolda mana shu musobaqada porlagan Almir Ron to'pning oldiga keldi. Kichkina qizchalar ham stadionga. Endi bu Braziliya, Braziliya. Almiron topning oldida. Becker xotirjam. Qo'rqinchli Becker. Alisson. Braziliya oldinda. Braziliya oldinda. Xo'sh, Almiron. Almiron aldadi. Gol. 1-1. Baribir
bosim turadi futbolchilarda shuning uchun haddan tashqari nishonlab yuborishmayapti. Becker yana shu tomonga top tepiladi deb o'yladi. Adashdi. 1-1. Braziliya terma jamoasi birinchi zarbani golga aylantirdi. 1-chi zarbani golga aylantirgan futbolchi esa asosiy tarkibda maydonga tushmagan, 2-chi bo'limda tushib, o'yin qanotdan hujumlarni tashkil etgan iqtidor egasi edi. Marquinhos to'pning oldida, himoyachilar xotirjamroq bo'ladi. Ularga ishonsa bo'ladi dedi shekilli Tite. Qimirlama joyingdan deyapti, ya'ni chiqib ketma deyapti. Sakrasang ham shu chiziqning ustidan sakra deb o'qitirildi. Hozircha 1-1. Braziliyada bitta tepish imkoniyati bor. Darvozabon topning yo'nalishini topdi lekin. Qo'rqib ketdi Marquinhos. Zarba juda ham kuchli yo'llandi, shuning hisobiga posbon qaytara olmadi. Shu tomonga aniq zarba yo'llansa qiyin bo'ladi. Ammo Becker boya aynan mana shunday yo'llangan topni qaytarib yuborgan. Kuber Braziliya oldinga chiqib oldi. Tunda bo'ladigan o'yinlarga yaxshi ekan, ya'ni penaltilar seriyasi darhol boshlanishi. Odil Ahmedovning jamoasi kecha 120 daqiqa o'ynadi. Becker. Tun stadion Beckerni olqishlayapti. Braziliya futboldan zerikdi deb o'ylashgan edi. Yo'q. Zerikmaganligi ma'lum bo'lyapti. Xo'sh, Alonso nima qilar ekan? Ajoyib zarba. İkinci bo'limda maydonga tushgan Valdes. Topni darvozaga aniq yo'lladi. Becker bu topga qarshilik qila olmas turgan gap endi. Juda kuchli yo'llandi. Paragvay boshlab beryapti. Har bir seriyani maydondagi eng asosiy figura Felipe Coutinho. Shunaqa futbolchilardan qo'rqishadi odatda. Mana shunday futbolchilar hayajonlarini bosa olmay noaniq zarba yo'llab qo'yadi deb o'ylashadi. Coutinho barbar yulduzlik darajasi bilan olganimizda maydondagi eng asosiy yulduz va u zarba yo'llayapti. Qiynalib bo'lsa ham gol urdi. Hayajonini yenga oldi va hisobni 3-2 ga olib chiqdi. Becker bitta qaytardi boya. Mana shuni ushlab turishibdi braziliyalik futbolchilar. Braziliyalik iqtidor egalari. Darvozabon lekin topning yo'nalishini ikkinchi marta topdi. 3-2. 3-2. Paragvayning 4-chi zarbasi. Rojas topning oldida. Nima bo'ladi deb o'ylaysiz, qadrli futbol ishqibozlari? Becker boshqacha turibdi bu safar. Yoki Paragvay futbolchisi Rojas gol uradimi? Gol, ajoyib gol. O'zi ham xotirjam. To'pni 9likka mixlab qo'ydi o'zi ham. Firmino. Bütün stadion Firmino deb qayqiryapti. Becker qo'lidan kelgan ishni qildi. Darvozabonga yuklatilgan vazifa hech bo'lmasa bitta zarbani bartaraf etish. Ana shuni bartaraf etib beradigan bo'lsa, uning jamoadoshlari o'z zarbalarida aniq harakat qiladigan bo'lishsa, bu yog'i yaxshi bo'lib ketadi. Firmino zarba! Roberto Baggio bo'lib ketdi.
Okey. Mashhurroq ekan-a Kautinyodan. Shu qadar ham noaniq zarba yo'llaydimi? Oxirgi ikkita zarba qoldi. Darvozabon xursand, o'zi qaytarmagan bo'lsa ham. Va ushbu to'pga kim kelayotganligini ko'ryapsiz. Butun o'yin davomida braziliyalik futbolchilarning asabini o'ynagan, qarshi hujumlarda faol harakat qilgan Gonsales. Derlis Gonsales Santos klubi a'zosi. O'zi Braziliyada o'ynaydi. Zarba yo'llaydi va u ham Firmino'nun kasi ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Paragvay muxlisasini tushunsa bo'ladi. Yuzini ocha olmaydi hozir. Kubokni bir amaki ko'tarib o'tirardi. Shu ishni qilishmasa bo'lardi braziliyalik muxlislar. Oxirgi to'pga Jesus boradimi? Kim jur'at qilib yoki qariya Daniel Alvesni yo'q, Daniel Alves maydondan chiqib ketdi, Pakueta bor. Ha. Rio ko'chalarida bo'yoqchilik qilib yurgan 2014-yilgi jahon chempionatini tomoshabin bo'lib kuzatgan yosh iqtidor egasi Manchester City yulduzi Gabriel Jesus to'pning oldida gol ursa Paragvay bilan sodir bo'lgan qora ananaga barham beriladi. Xo'sh. Zarba, gol. Braziliya yarim finalda Paragvayni yengdi. Avvalo o'zini yengdi. Penaltilar seriyasida raqibini dog'da qoldirish matonati o'yindagi urilmagan gollarning barcha bir azobini chiqarib yuboradi. Bu Braziliya bugungi uchrashuvda yutqazishga haqqi yo'q edi. To'g'ri, Paragvay yutib qo'ysa ham bo'lardi, lekin tan olaylik, ikkita noaniq zarba bir-biriga o'xshash bo'ldi. Firmino bilan Gonsalesning zarbasi, ammo Alisson Bekerning to'pni bartaraf etgani, to'pning yo'nalishini topgani bu o'yinda Braziliya ustunligini ko'rsatardi. Braziliya haqli ravishda yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritayapti. Bugun tunda Venezuela hamda Argentina terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. Mana shu terma jamoa bilan kim o'ynagisi kelsa, bugun yutsin. Aks holda indamay musobaqadan chiqib ketsin. Qadrli futbol ishqibozlari, juma tongi mana shunday boshlandi. Kuningiz xayrli bo'lsin. Xizmatingizda kamina xayrli hamir bo'lsin. Ko'rishguncha.